ilgari yollanma qotillar, ya'ni killerlar haqida faqat kitoblarda o'qirdik yoki kinolarda ko'rardik. Ne ajabki, O'zbekistonda ham kimnidir o'ldirish uchun qotil yollaydiganlar, shuningdek, buyurtma asosida birovning hayotiga nuqta qo'yishga hozir va nozir jallodlar paydo bo'lgan. Shu bois ham keyingi paytda bu haqdagi xabarlarga tez-tez ko'zimiz tushmoqda. Andijonda bir ayol rashk oqibatida kelib chiqqan mojaro ortidan turmush o'rtog'ini o'ldirishga qasd qilgani, buning uchun qotil ham yollagani quloqingizga chalingandir balki. Killer xizmat haqqi uchun 30 ming dollar so'raydi. Ayol bu pulning bir qismini va tilla taqinchoqlarini avans sifatida unga berayotganda tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olinadi. Voqea bundan 2 yil oldin sodir bo'lgan. O'ziga bog'liq bo'lmagan sababga ko'ra qotillikni nihoyasiga yetkaza olmagan ayol sud tomonidan 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Yollanma qotil qo'lida o'lib ketishiga bir baxya qolgan er yaqinda fuqarolik sudiga ayolini onalik huquqidan mahrum qilishni so'rab da'vo arizasi kiritadi. Sud qarori bilan da'vogarning talabi qanoatlantirilib, ayni paytda qamoqda jazo muddatini o'tayotgan ayol 4 nafar qizlarga onalik qilish huquqidan mahrum qilindi. Bunaqa voqealar ilgari ham ko'p bo'lgan, faqat yeng ichida bosti bo'lgan dersiz balki. Bo'lsa bordir. Ammo shunisi aniqki, killer yollash oson ish emas. Ilgari jinoyat olami vakillarigina shunday ishlarga buyurtma bera olishgan bo'lishi mumkin. Oddiy odamlarning esa qotil yollashga imkoni bo'lmagan. Afsuski, atrofimizda bo'layotgan voqea hodisalar vaziyat o'zgarganini ko'rsatmoqda. Sirdaryoda bir biznesmen o'ziga raqobatchi bo'lgan tadbirkorni killer yollab o'ldirmoqchi bo'ladi. Xayriyatki, buyurtmani bajarishi kerak bo'lgan shaxs bu haqda ichki ishlar organiga xabar beradi. Va shu xabar asosida o'zganing joniga qasd qilgan kimsani tuzoqqa tushirish rejasi ishlab chiqiladi. Ishni ko'rib chiqqan jinoyat ishlari bo'yicha Guliston shahar sudi sudyasi Ibrohim Qoraboyev kunuzga voqea tafsilotlarini quyidagicha hikoya qilib bergandi. J ismli shaxs tomonidan tadbirkor M ismli shaxsni o'ldirishga buyurtma berib, shaxs yollaganligi, unga boshidan 1000 dollar bergan. İşte bajargandan keyin, o'ldirgandan keyin qolgan 4000 ga berishga kelishganda 1000 dollarni oldindan berib, keyin bu tadbirkorga nisbatan u o'ldirish kerak bo'lgan shaxs kelib ichki ishlar Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan, xuddi shunaqa buyurtma tushganligi to'g'risida keyin Sirdaryo viloyat prokuraturasi ichki ishlar Sirdaryo viloyati Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tadbir uyushtirilib, o'ldirildi deb unga telegramiga rasmini tashlab bergandan keyin qolgan 4000 ni berib qaytayotgan vaqti ushlangan. Aslida u M ismli tadbirkorga grim qilinib, uni shunday rasmga olinib, unga tashlab berilgan bo'lgan. Bu undan xabar bo'lmaganda orada yo'llar to'silgan vaqti gaylarga telefon qilib tinchlikmi degan vaqtda gaylar shu tasni o'ldirib ketdi. Shuning uchun hamma joyda yopganmiz deganga aniq ishonch hosil qilgan ekan 4000 dollarni berib qaytib kelayotgan vaqtda tadbirda ushlangan. Ushbu voqea ham 2020-yilda sodir bo'lgan. Raqobatchisini o'ldirmoqchi bo'lgan shaxs Jinoyat kodeksining 25-chi, 28-chi, 97-chi moddasi 1-qismida ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etgan deb topiladi va sud tomonidan 11 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilinadi. Afsuski, O'zbekistonda kimnidir yo'q qilish uchun qotil yollash bilan bog'liq hodisalar yuqoridagi 2 voqeadangina iborat emas. Farg'onada oshiq yigit sevgan qizi bilan orasiga sovuqchilik tushirgan ayolni o'ldirish maqsadida 1000 dollarga. Qibrayda bir erkak sobiq xotinini o'ldirish uchun 1500 dollarga. Samarqandda kuyovining o'ldirilishi uchun 300 dollarga. Urgutda kelinini o'ldirish uchun 2000 dollarga. O'zaro adovat tufayli qo'shnisini o'ldirtirish uchun 3000 dollarga. Samarqandda uy joyiga ega chiqish maqsadida keksa ayolni o'ldirish uchun 1100 dollarga. Surxondaryoda opa va uka kelini hamda uning onasini o'ldirtirish uchun 3 million so'mga killer yollashadi. Biroq kimningdir hayotiga zomin bo'lish kerak bo'lgan shaxslarning
huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berishi va tezkor xodimlarning sa'y-harakatlari natijasida ushbu mudhish jinoyatlarning oldi olingan. Jinoyatga qasd qilganlar esa panjara ortiga yo'l olishgan. Biroq yollanma qotillar buyurtmani bajargan holatlar ham yo'q emas. Shunday voqealardan biri 2021-yili Qashqadaryoda ro'y bergan. Shahrsabzda tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi erkak 44 marta pichoqlanish natijasida halok bo'lgani. Qotillar uydan 850 million so'mni olib chiqib ketishgani aniqlanadi. Surishtiruvlar natijasida tadbirkor ayolining boshqa bir erkak bilan ishqiy munosabatidan xabar topgach, siri fosh bo'lgan ayol uyida saqlanayotgan pullarni qo'lga kiritib qochish rejasini tuzgani va erini o'ldirish uchun killer yollagani ma'lum bo'ladi. Shahrisabz tumanidagi Shakarteri qishlog'ida yashovchi Gullola Ahmedova kirakashlik qilib yuradigan Damas haydovchisi Bekzod degan yigit bilan tanishib qoladi. Kunda kunora qo'ng'iroq qilib Bekzodboy ishqiy mazmundagi SMS'lar yoza boshlaydi. Xalqimizda qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bekorga emasligini isbotlab, Gullola ham u bilan gaplasha boshlaydi. Ana shunday oshiq-moshiq o'yinlar sabab ikkovi bir-biriga yaqinlashib ketadi. O'rtada hech qanday sir qolmagandan keyin Bekzodning asl ismi Ulug'bek Suvonqulov ekani ma'lum bo'ladi. Gullola Ahmedovaning moddiy tomondan yaxshi ta'minlanganini bilgan Ulug'bek Suvonqulov aldov va firibgarlik yo'li bilan Gulloladan doimiy ravishda pullar olib turadi. Kunlardan bir kuni Gullola Ahmedova Ulug'bek Suvonqulov bilan olgan pullarini qaytarmayotganidan zorlanib, telefonda dahanaki janjalini eri Husniddin Mallayev eshitib qoladi. Shu tariqa pinhona uchrashuvlar va yozishmalarga nuqta qo'yiladi. Gullolaning telefonini eri olib qo'yadi. Mallayev Husniddin Ahmedov va Gullolarga bunaqa nojo'ya xatti-harakatlar qilmaslikni, farzandlarini o'ylashini, oilasini saqlab qolish uchun qo'ldan kelgan har barcha harakatlarni qilgan. Lekin Ahmedov va Gullola Suvonqulov Ulug'bek bilan pinhona uchrashib yurganlik, davom ettirganlik sababli oilada janjal, nizo kelib chiqqan. Va ushbu nizo natijasida Ahmedov va Gullolada eriga nisbatan qasd paydo bo'lyapti. Ma'lumki, tadbirkorda pul mablag'lari bo'ladi va Mallayev Husniddin uydagi temir seyfda savdodan tushgan tushumlarni, pullarni saqlab kelayotganligini, saqlab kelishini Ahmed va Gullola bilgan holda o'sha pullarga egalik qilish va uydan chiqib ketish va shu bilan birga qutulish maqsadi paydo bo'lyapti. Shu maqsadda 2020-yil boshlarida, 2019-yil oxirida, 2020-yil boshlarida o'sha tanishi Suvonqulov Ulug'bekka seyfda eriga tegishli 300 mingdan ortiq AQSh dollari ko'rinishida pullar borligini va ushbu pullarni qo'lga kiritib chet elga qochib ketish, Mallayev Husniddindan qutulish maqsadini rejasini tuzishadi va buni amalga oshirish uchun shu ishni qilishga qodir bo'lgan shaxsni topishni Suvonqulov Ulug'bekka topshiradi. Suvonqulov Ulug'bek o'zini tanishi, ya'ni muqaddam o'g'irlik jinoyati va boshqa jinoyatlarcha uch marotaba sudlangan Sobirov Baxtiyor bilan gaplashib, uni mana shu jinoyatni, ya'ni Mallayev Husniddinni uyida 300 mingdan ortiq 300 ming AQSh dollaridan ortiq puli borligini, ushbu pullarni bosqinchilik yo'li bilan qo'lga kiritishni, o'sha pul evaziga, uydan chiqqan pul evaziga Mallayev Husniddinni qasddan o'ldirish qiziqtiradi, dalolat qiladi va o'rtada kelishuv qilib, bu narsadan, bu holatdan Ahmed va Gullola, ya'ni jabrlanuvchining turmush o'rtog'ining xabari borligi va uni o'zi ham shuni xohlayotganligi va bu ishni amalga oshirishda ularga yaqindan yordam berishligini aytadi. Garchi jinoyatchilar qabih rejalarini amalga oshirishgan bo'lsa-da, javobgarlikdan qochib qutula olishmaydi. Sud hukmiga ko'ra, marhumning ayoli 3 yil 4 oy, uning hushtori esa 20 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. Jinoiy guruhning boshqa a'zolari esa 21,5 yildan 17 yilgacha qamaladi. Achinarlisi, hamyurtlarimiz ishtirokidagi bu kabi qabih jinoyatlar nafaqat O'zbekistonda, balki respublikamizdan tashqarida ham sodir bo'lmoqda.
Bundan 5 yil muqaddam Peterburgda O'zbekiston fuqarosi o'z yurtdoshini yollanma qotil orqali o'ldirmoqchi bo'lgandi. Rasmiy xabarlarda adovatga rashk sabab bo'lgani aytilgan. 1956-yilda tug'ilgan erkak 83-yilda tug'ilgan yigitni o'ldirtirish uchun xususiy detektivga 45 ming yevro miqdorida pul berishga tayyor ekanini bildiradi va 24 ming yevroni avans sifatida beradi. Biroq detektivning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga bergan xabari asosida jinoyatning oldi olinadi va politsiya xodimlari tomonidan buyurtmachi qo'lga olinib, sud hukmiga ko'ra 4 yilga qamaladi. Tasavvur qiling-a, killer yollash shunchalik oson bo'lib, puli bor odam o'ziga yoqmaganlarni yoxud qandaydir sirini bilib qolganlarni yoki bo'lmasam, kimningdir mulkiga ega chiqish ilinjida o'ldirtirib yuboraversa. Nahotki bani odamdan bani hayvonga aylanib borayotganlar shunchalik ko'p oramizda. Yaxshi ham ko'p hollarda odam o'ldirishga buyurtma olgan shaxslar bu haqda huquq tartibot organlariga xabar berishgani ortidan mudhish jinoyatlar amalga oshmay qolgan. Basharti ular jimgina buyurtmani bajarishganda nima bo'lardi? Buni hatto tasavvur qilishga ham qo'rqasan kishi. So'zimiz oxirida jinoyatga jazo muqarrar ekani, qing'ir ishning qiyig'i 40 yildan keyin ham chiqishini eslatib o'tmoqchimiz. Omon bo'ling.